Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda Matablog ishbozlari. Namangan shahridagi agrotexnikalar do'konidan video tayyorlayapmiz. Ko'pchilik Zubr matabloglaridan chiqaring deb so'rashgan edi. Hozirgi videomizda Zubr 196 modellarimizdan do'konimizga yetib kelgan. Hozir yig'im terim ishlari olib borilmoqda. Hozir batafsil qisqacha ma'lumotini berib o'tib ketamiz. Albatta, narxi ham aytib o'tib ketiladi. Like, podpiska bosib ishdan chiqmasin, unda biz tanishtirishni boshlaymiz. Bu Zubrlarimiz 196 model. 15 soat kuchli salarkali, soatiga 8 gram 1 litr salarka rasxot qiladi. Sovishlar bilasizlarki, suv orqali soviydi, radiatorlar bor, remellar uch qatar tortilgan holatda bo'ladi. Bularimizni oldiga jatga qo'yib, o'rin qisalariga ham bo'laveradi. Jatkani remen o'tkazish uchun mana shkiflari, 4-chi shkifi bo'ladi, mana mashinaga jatkani remenni o'tkazasizlar. Statorlar 12 voltlik katta statordan qo'yilgan holatda bo'ladi. 11:00 da statordan keladi. Oldida faralari bor. Kechasi kunduzi bemalol ishlatishlar mumkin. Eng qizig'i balonlarni kela 60, 70, 90 qilib ligirovka qilib ishlataverasizlar. Balonlari mana ligirovka bo'ladigan balondan 600 gunakli shirovki balon qo'yilgan holatda bo'ladi. Skorislar akala 6 tali toshbaqa quyon skorislari bo'ladi. Kesalarni yurg'izib, tekshirib, tushuntirib o'tamiz. Undan tashqari akkumulyatorlari ham katta akkumulyatordan podsavkalari bor, klimalari, undan tashqari akkumulyatorda tokini ko'rsatib beradigan datchiklarigacha bor ekanlar. Ham kalitga, ham ruchnoy zavod bo'ladi bu tashlari. Ularimiz burilishlari 360 gradusga, mana o'ngni bossalang o'ngga, chapni bossalang chapga buriladi, kuch bilan burilmaydi bularda. Ularimizni kompligida frezalari ekanlar, mana terib qo'yilgan frezalari, keyin bir korpusli pulilari bo'ladi, kompli qo'shib beriladi akalar. Kimga terilgan, kimga mana upakupka holatda so'rasalar, mana terilmagan holatda ham bor akalar. Skalatimizda serob, kimga nechta kerak bo'lsa, telefon qilib zakaz qilishlaring mumkin. Yanada to'liq ma'lumotni telefon orqali so'rashlaring mumkin. Bu hozir 196 modelidan kimga 11:00, 11:00 bartavoy qanaqasidan kerak bo'lsa, do'konimizda bor 192 modellardan. Bemalol telefon qilishlaring mumkin ekanlar. Bu traktorimizni narxi 14,700,000 so'm. Shu videoni ko'rib, like bosib, podpiska bosishgan klientlarimizga 150,000 so'm, 200,000 so'm chegirmalarini qilib beramiz ekanlar. Like, podpiska bosib, esdan chiqmasin ekanlar. Manzilimiz Namanganda. Telefon qilsalaringlar, kassalarni tashlab berib, manzilni tushuntirib o'tamiz. Narxlari 14,700,000 so'm, yurg'izib tekshirib beriladi akalar kesalaring.